avvalambor assalomu alaykum zohrduu kanalini qadrli obunachilari mendan obunachilar juda ko'pchiliklar uvaz so'ragandi mana uvazar bir akamiz sotmoqchi ekan mana shuni sizlarga ma'lumotni yetkazirib beraman qo'limdan kelganicha biz sizlarga yetkazirib berolgan ma'lumotni egalaridan olishlaringiz mumkin bo'ladi tomog'imizni ichi og'rib turibdi e'tibor bermaysizlar ma'lumotlarni eshitaverasizlar kanalimizda mehmonlar obuna bo'lishni unutmang azizlar do'stlar videolroliklarimiz yoqsa layk bosib qo'yish esdan chiqmasin qani bo'lmasam boshladik as bir ming to'qqiz yuz sakson to'rtinchi yilda ishlab chiqarilgan ekan bartavoy ekan mana rasmda ham ko'rinib turibdi o'rtoqlar matorda ozgina rasxodi bor ekan unchalik ko'p emas ozgina rasxodi bor deb shunaqa deyilyapti endi menimcha rostini aytgan aytib sotgan ma'qul misol uchun avtou norma qo'yib turib berham bo'laveradi ekan lekin rostini aytib sotaylik deb shunaqa deyapti yana aybi ramada latki bor uni hech qanaqa страшный joy yo'q o'zimiz to'rt tonna yuk yuklab yuribmiz uch tonna to'rt tonna yuk yuklab yuribmiz deyapti ichidan plomba qo'yib perdelka qilgan ekan yuklab yuribmiz unaqa страшный unaqa qo'rqinchli joyi yo'q deb shunaqa deyapti to'rtta elliktalik temir metanlari bor ekan oyog'idagi balonlarni mana ko'rib turibsizlar oldi baloni sakson foiz orqa baloni to'qson foiz deb deyap shunaqa <tüksiyonlu> deyilyapti bortini ko'ryapsizlar taxtadan ekan mana salon holatlari yani. ham mana shu holati o'rtoqlar задний karobkasi yaxshi hech qanaqa muammosi yo'q deb shunaqa degan ma'lumotda moshinani narxiga keladigan bo'lsak moshinani narxini yigirma olti million so'm so'rayapti degan albatta kami bor ekan menimcha bilmadim barter variantlar yo'q ekan faqat naqd pulga sotmoqchimiz deb shunaqa deyapti de. naqd pul bo'lsa menimcha anchagina yaxshigina tushib beradi o'rtoqlar bitta ustangiz bilan borib ko'rib tekshirib olishingiz mumkin e, moshinani narxini aytdik yigirma olti million kami bor borib ko'rib sotib olaman deydigan insonlar uchun manzil farg'ona viloyati marg'ilon shaharchasida ekan borib bemalol shoshilmasdan tekshirib ko'rib sotib olishlaringiz mumkin bizdagi bor ma'lumotlar mana shular o'rtoqlar qo'limizdan kelganicha yetkazdirdik bizga aytgan ma'lumotlarni sizlarga yetkazdirib berdik qabul etganlarini egalaridan olishlaringiz mumkin agarda sizlarda ham sotmoqchi bo'lgan texnikalaringiz yoki ishlab chiqarish bizneslaringiz bo'lsa bizlarga bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin tepa tomondagi reklama xizmati deb yozib qo'yilgan nomer bizniki past tomonda turib bo'lgan nomer moshinani egalarini nomerlari videoroligimizni diqqat bilan ko'rishlaringizni tavsiya qilardim o'rtoqlar reklama xizmatimizdan juda ko'pchilik foydalanyapti shular qatorida sizlar ham foydalanishlaringiz mumkin bozorga olib borib vaqtingizni o'tkazdirib umringizni o'tkazdirmasdan uyingizdagi ishingizni ham qilaverasiz youtubedan moshinangizni ham sotveasiz o'rtoqlar sog' bo'lasizlar salomat bo'lasizlar bizdagi bor ma'lumotlar mana shular bo'ldi Kendi video rolüklerimizde görüşkünce. Ana şimdi de uas sonra bir gelen yani ülkelerde video rolüklerimizi paylaşmaya hoşlarız mümkün. Kendi video rolüklerde görüşkünce.